Kuni kecha Qala tumani xalq ta'limi bo'limi majlislari zalida O'zbekiston Respublikasi Davlat xavfsizligi xizmati Timur Beklar maktabi harbiy akademik litsey o'quvchisi Nodirbek Ataxanov bilan tumandagi umumta'lim maktablari faol o'quvchilari ishtirokida uchrashuv o'tkazildi. Nodirbek Ataxanov 2020 yilda tuman mudofa bo'limi tavsiyasiga asosan imtihonlar asosida Timur Beklar maktabiga qabul qilingan edi. U tumandagi 22 sonli umumta'lim maktabida tahsil olgan. Uchrashuv davomida Nodirbek o'z tengdoshlariga mazkur maktabda yaratilgan shart-sharoitlar haqida ma'lumotlar berdi va tengdoshlarini ushbu maktabning o'quvchisi bo'lishga chaqirdi. O'ziga yarasha sinovlardan o'tgan holda o'qishga qabul qilinadi. Bular tibbiy ko'rik, jismoniy tayyorgarlik, fan testlari, psixologik testler, o'shalardan namunali o'tgan o'quvchilar o'qishga taklif qilinadi. Bizning litseyning beradigan imtiyozlari Vazirlar Mahkamasi to'g'risidagi Davlat test markazi tomonidan harbiy oliy o'quv yurtlariga 30%lik, boshqa O'zbekiston Respublikasi hududidagi oliy o'quv yurtlariga 15%lik imtiyozlar beradi. Ma'lumot uchun Temurbeklar maktabi chinakam va tamparvar avlodlarni kamol toptiruvchi harbiy ta'lim muassasasi hisoblanadi. Mazkur dargohda xalqimizning ma'naviy, ma'rifiy qadriyatlariga sodiq, halol va tamparvar, milliy g'urur tuyg'usi asosida kamol topgan buyuk ajdodlarimiz avvalo Amir Temurning bebaho merosini chuqur o'rgangan, qat'iy hayotiy qarashlar va faol fuqarolik pozitsiyasiga ega o'quvchilar tarbiyalanadi. Nodirbek ham aynan mana shu xislatlarga xos tarbiyaga ega. U hozirda puxta bilim va tajribaga ega bo'lmoqda. O'ylaymizki, kelajakda vatanimizga munosib farzand bo'lib kamol topadi. Nodirbekka bugun uning tengdoshlari havas bilan qaradi va unga Temurbeklar maktabidagi ta'lim jarayoni, imkoniyat va qulayliklari hamda imtiyozlari qanday bo'lishi haqida bir nechta savollar berishdi. Qahramonimiz tengdoshlari tomonidan berilgan barcha savollarga to'liq javob berib bordi. Ümeyla Temur Beklemek tamında Rus türlü fanın rol oynuyor mu? Rus türlü fanı için adli grup var, Evropeyski grup. Üyerde ham makamlar Rus türlü otkizler. Eğer sizin Rus türlü de otuş, haklıcısı bozengiz, dersini siz ham makamını Rus türlü de topçurasız. Testlerini, imtihallarını hamasını Rus türlü de topçurasız. Siz okuşka kabul kılınganından keyin ham okuşunu 2 yıl devamında Rus türlü de otasız. Haqiqatan ham tumanimizda sharafli kasb egasi bo'lishni niyat qilib, bugun maxsus maktablarda bilim va tajriba orttirayotgan yigit-qizlarimizning ko'rib faxr hissini tuyasan kishi. Shunday ekan, tumanimizda iqtidorli va jonkiyar yoshlarimiz soni yanada oshishini tilab qolamiz. Men Ataxanov Nodirbek, 50 Qala tumani, Bo'ston shahri 22-chi umumta'lim maktabida o'qiganman. Hozirgi kunda O'zbekiston Respublikasi Davlat xavfsizlik xizmati Temurbeklar maktabi harbiy akademik litsey o'quvchisiman. Mana bugun 50 Qala tumani xalq ta'limi bo'limida o'z tengdoshlarim bilan uchrashuv o'tkazdik. Bu uchrashuvdan men o'zim o'qigan bilim yurti haqida ma'lumotlarni berdim. Men istardimki, har bir tengdosh vataniga sodiq xizmat qilishga va uning taraqqiyotiga o'z hissasini qo'shishini xohlardim.